assalomu alaykum azizlar yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi demak yopiq guruhimizdagi darslarni davom qilamiz mana shu koddagi testlarni ishlaymiz demak to'rtta to'qqiz ellik ikki boshlaymiz 31 masalasidan har doimgidek hammasini ishlaymiz bitta ham qoldirmasdan xudo xohlasa demak o'zgaruvchan tok manbaiga kattaligi 9 o'n bo'lgan aktiv qarshilik ulanibdi ana aktiv qarshilik 9 o'n ekan endi aktiv qarshilik ulangan keyin sig'imi mana sig'imi s teng bir taqsim uch mikro milli farat ekan milli farat milli farat bo'lgan kondensator ketma ket ulangan ekan agar zanjirni to'liq qarshiligi mana r er, e, z deb belgilaymiza anvi o'zgaruvchan tok manbaida z teng o'n besh o'n ekan bo'lsa um deyapti o'zgaruvhan o'zgaruvchan tokning siklik chastotasini topish kerak ekan bo'ldi omegani topish kerak muammo yo'q omega so'roq mana o'zgaruvchan mm, tok manbaiga mana aktiv qarshilik bilan kondensator ketma ket ulansa nima bo'lardi umumiy qarshilik z teng ildiz osti r plyus r kvadrat plyus r s minus r l ning qavs kvadrati bo'lar ediku общий qarshilik agar induktiv g'altak ham bo'lsa u yerda to'g'rimi induktiv g'altak yo'q demak induktiv qarshilik ham yo'q degani formula qanaqa ko'rinish oladi z teng ildiz osti r kvadrat plyus r s ning kvadrati ya'ni sig'im qarshilik bilan aktiv qarshilikning kvadratlar yig'indisi bo'ladi umumiy qarshilik endi bu yerda manda omega yo'q o'shani topishim kerak r s nimaga teng edi sig'im qarshilik bir taqsim omega ko'paygan s ga teng to'g'rimi o'rniga qo'yib yuboraman kvadratga ko'tarib olay oldin mana z kvadrat teng mana uni kvadrati plyus bir taqsim omega s ning kvadrati omega kvadrat s kvadrat deb yozsam ham bo'ladi to'g'rimi ma? mana bo'ldi endi shu yerdan omega kvadrat s kvadratni topsam bu bu yoqqa minus o'tadi bu bu yoqqa plus o'tadi v bir taqsim bo'lib qoladi a demak omega kvadrat s kvadrat teng um, bir taqsim bo'lib qoladi bir taqsim r kvadrat minus zet kvadrat keladi yo'q zet kvadrat minus er kvadrat egan buni buyoqqa o'tkazdim man zet kvadrat minus r kvadrat mana endi shu yerdan omegani o'zini topadigan bo'lsak nima bo'ladi omega teng s kvadrat buyoqqa tushib ketsin bir taqsim s ildiz ostida bir taqsim z kvadrat plus yog'e minus minus r kvadrat kelar ekan mana bo'ldi mana shuni hisoblaymiz mana bir taqsim s degani nima bo'ldi mana s deganimiz o'zi bir taqsim uch ekan mana bir taqsim mana bir taqsim bir taqsim uch desam uch tepaga chiqib ketadimi mikrosi pastda qoladi faqat millisi oni usti minus uchi ko'paygan ildiz osti bir taqsim zetni kvadrati o'n beshni kvadratidan e, ikki yuz yigirma besh minus sakson bir nima bo'ladi bu to'rt yigirma ikkidan bir yuz qirq to'rt o'n ikki bir taqsim o'n ikki chiqyapti mana bu degani nima degani uch taqsim mana bu o'n ikki ko'paygan uni usti minus uch <laughs> bizada nimadan so'rab qo'yibdi javobini javobini radian radian taqsim sekund deyish kerak edi sekund ko'rinmay qolibdi demak mana ketdi un usti uch tepaga chiqdi ming bo'ladi to'g'rimi taqsim to'rt javob ikki yuz ellik radian taqsim sekund tamom tushunarlimi bu markeljala yoyapt jo'ralar ho'p keyingisi o'ttiz ikkiga o'tamiz o'ttiz ikki yaxshi masala ancha muncha muammolarni keltirib chiqaradigan masala demak ditron ya'ni og'ir vodorod yadrosi detron degani detriy deb ham yuritiladi mana xash bir ikki mana ko'pchilik biladi netri desa biladi deytron desa nima u deydi ho'p tinch holatda detron bilan protonni to'liq energiyalar nisbati mana tinch holatda bunaqa deb beribdi mana ye alfa debdida ye proton debdi alfa zarra deyish mumkinmi mü, shuni yo'q mayli endi nima deymiz shunaqa belgilanganda u ye alfa taqsim ye proton teng 2 debdi mana bu tinch holatdagi deytron bilan protonning to'liq energiyalarini nisbati tinch holatda m nols kvadrat bo'ladi-ku. demak bundan qanday xulosa olamiz detronda bir bitta proton bor o'zi ha demak bo'ldi общий deytronni massasi mana obsщий detronni massasi protonning massasidan 2 marta ko'p degani shunaqa xulosa olsak bo'ladi to'g'rimi ana Xo'p, yana davom qilamiz davom qilamiz davom qilamiz bu zarralar delta fi potensiallar farqiga ega bo'lgan elektr maydonda tezlashtirilgach mana ana shu zarralar delta fi potensialga ega bo'lgan maydonda tezlashtiribdi ya'ni proton bilan mana proton bilan d trini tezlashtirdik endi ularda nima paydo bo'ladi tezlashtirdik harakatga keldi kinetik energiya paydo bo'ladi boyagi tinchlikdagi energiyasini ustiga kinetik energiyasi qo'shiladi to'g'rimi ana endi shuni hisobiga bu yerda tezlashtirganimizdan keyin energiyalar nisbati boshqacha bo'lib qolibdi ya'ni yana e alfa taqsim e proton deb qo'yibdi unaqa belgilash mumkin emas endi bu yeri oshib tushdi deydiku endi qarang bu tinchlikdagi energiyasi to'g'rimi mana bunaqa belgilaymiz ye alfa plus ye alfa kinetik deyman taqsim chunki boyagi tinchlikdagi energiyani ustiga kinetik energiya qo'shilib ketadi tushunarlimi taqsim ye proton ye proton plus ye proton kinetik energiyasi bu qabdi, endi ana harakatga kelgandan keyin bir butun yigirma beshga teng bo'lib qolibdi mana shunaqa bo'lib qolibdida endi ikkinchi holatda ditronning kinetik energiyasini tinchlikdagi energiyasiga nisbat topilsin deyapti mana shu holatda detronni kinetik energiyasini tinchlikdagi energiyasiga nisbatini topish kerak mana e kinetik e alfa kinetik taqsim e proton e ye, ye alfani o'zi kinetik energiyasini tinchlikdagi energiyasiga nisbati tushunarlimi endi nima bo'ladi bu yerda ahvol ahvol mana bu protonni man alfa zarra bilan bog'lab kelishim kerak mana bu bog'lanadi mayli mana buni o'rniga nima qo'ysam bo'ladi mana ye proton desam ye proton teng ye alfa taqsim ikki bo'ladi bu muammosiz mana keldi bu уже mana protonni o'rniga alfa bilan bog'ladim endi protonni kinetik energiyasini alfa zarra o'sha detronni alfa zara alfa deb belgilagani uchun demak detronni kinetik energiyasi bilan bog'lashim kerak mana shu ikkalasini bog'lashim kerak bu ikkalasi bog'landi mana bu nisbatni topishim uchun faqat menda mana shu yerda alfa zarra bilan alfa zarraning kinetik energiyasi qolishi kerakda tushunarlimi Xo'p, ana endi nima qilamiz endi mana delta deltafi potensiallar farqini olyapti bu to'g'rimi Delta deltafiy potensiallar farqini olyapti qanday ish bajaradi delta f ko'paygan y degan ish bajaradi to'g'rimi ya'ni o'sha tezlatgich shunaqa ish bajaradi ye degan nima protonni zaryadiga teng protonni tezlashtirgani uchun endi bu protonga m v kvadrat ya'ni e kinetik bo'lib o'tadi mana e kinetik bo'lib o'tadi to'g'rimi e kinetik protonga o'tadi yani. e proton kinetik deb belgilabmiz epk ana endi delta fi potensiallar farqini oldi analogiya <laughs> mana bu ham mana mana. alfa deb qo'ygan element ya'ni alfa zarra o'zi geliy bo'lishi kerak edi. vodorod mana bu d 3 ntis vodorodning izotopi endi bunda nechta zarra bor ikkita proton bor e, bitta proton bor bitta elektron bor to'g'rimi o'sha potensiallar farqida ta'sirlanadigan zaryad ko'chiradi u yerda to'g'rimi? neytral zarra harakatlanmaydi u yerda demak protonning massasi elektronning massasidan 1824 ming sakkiz yuz yigirma to'rt martami kichkina to'g'rimi e, katta protonning massasi katta demak protonga berilgan kinetik energiya ham elektron buni tarkibida elektron ham borku protonga berilgan kinetik energiya elektronga berilgan kinetik energiyadan o'sha bir ming nechchi marta katta endi u nima u bir ming marta katta bo'lgandan keyin elektronning kinetik energiyasini hisobga olib o'tiramanmi shu yerda Yo'q. Demak, faqatgina protonga ta'sir qiladi deb olib ketaveraman so o'sha delta deltafiy potensiallar farqi. tushunarlimi massasi ham u 1800 ming marta kichkina energiyasi ham shuncha marta kichkina chiqad shuning uchun u qarshilik qilmaydi почти ya'ni ye proton ye alfaga kinetik energiya beradi ya'ni bu yerdan xulosa qilinadiki mana shu potensiallar farqiga ega bo'lgan maydon ikkalasi ikkala zarrachaga ham bir xil kinetik energiya beradi degan xulosa kelib chiqadi tushunarlimi bir xil kinetik energiya beradi ikkalasiga ham chunki mana delta pi ko'pagan ye delta pi ko'paygan ye tushunai bu ikkalasi teng bo'ladi degani agar buni zaryadi ko'p bo'lsa edi mana buni zaryadi ko'proq bo'lsa ana ikkita ye deb yozardik agar bu haqiqatdan alfa zarra bo'lsa ikki to'rt geli bo'lsa edi ikkita ye yozardik bu yerga va buning kinetik energiyasi bunikidan ikki marta katta bo'lar edi lekin gel, bizga li emas ditri berilgan demak endi o'rni e, o'rniga qo'yaman mana ye alfa ye alfa plus ye alfa kinetik taqsim mana bu nimaga teng mana ye alfa taqsim ikki ya'ni mayli nol butun besh ye alfa deb yozsam bo'ladimi plyus ye proton kinetik nimaga teng protonga berilgan kinetik alfa zarraga o'sha alfaga berilgan alfa deb nomlash juda qo'pol ekan demak ye aa, alfa kinetik bo'ladi teng 1.25 ga. mana shundan foydalanamiz bo'ldi buni u o'tkazib yoraman. ye alfa plus ye alfa kinetik bu marke kasal bo'lganmi bular bilan teng bo'ladi nimaga bir butun yigirma beshni nol beshga ko'paytirsam bir butun yigirma besh degani nima degani besh de taqsim to'rt degani ikki yarim taqsim to'rt bo'lib qoladimi ikki yarim taqsim to'rt bo'lib qoladi a buni bunga ko'paytirsama ye alfa plyus mana bunibir butun yigirma besh ye alfa kinetik mana bu ye alfa kinetikni bu yoqqa o'tkazaman ye alfani bu yoqqa o'tkazaman buni bu yoqqa o'tkazsam 4 dan mahraj bersam 4 dan mana buni ersam 1.5 yarim alfa taqsim 4 bo'ladi to'g'rimi teng buni bu yoqqa o'tkazsam 0.25, ya'ni 1 taqsim to'rt ye alfa kinetik bo'lib qoladi bo'ldi mana 4 to'rtda qisqarib ketdi Menga mana bu kerak edi ye alfa kinetik taqsim ye alfa ye alfa kinetik taqsim ye alfa teng 1.5 ga bo'lib qoladi mana 1.5. bu ham 3 taqsim ga teng tushunarlimi ana bo'lmasam men bitta pauza qilamanda doskani o'chirib laman Xo'p, demak 33-chi nisbiy molekulyar massasi ya'ni molar massada shu mu 32 unitga teng deb qo'yibdi mana. Unit degani massa atom birligi deganida tushunari massa atom birligi xalqaro terminda yunit deb ataladi ana demak endi bir yunit yoki bir massa atom birligi nimaga teng bir butun oltmish yetti ko'paygan unisi minus yigirma yetti mana yozib ham qo'yibdi bu yerga to'g'rimi endi o'shani bizga nima nima qiling deydi moddaning massasini aniqlab bering deyapti o'sha molekulani massasini bo'lgan moddaning massasini aniqlang kalla moddaning massasini emas o'sha moddani molekulasini massasi deb aytish kerak mayli bitta molekulani massasi so'raq m nol teng o'sha miuni ko'paytirishim kerak bir uni ya'ni o'ttiz ikki ko'paygan bir butun oltmish yetti ko'paygan un usti minus yigirma yetti mana shuni hisoblaymiz hozir endi bu gramni toping degan hozir o'zi nimada de chiqadi bu

afsus attang attang ya'ni biz yo'g'i, yo'g'i. -yo -yo. mana shuni gramga o'tkazish uchun nima qilaman 10 usti minus uchni ajratib olishim kerak to'g'ri ekan javobi kechiraman m 0 teng 53.12 uch butun ko'paygan u'ni usti minus 24 to'rt ko'paygan uni usti minus 3 desam 10 usti minus 3 degani grammku to'g'rimi ana o'zim ham chalkashib qoldim Qoil. demak mana shu kilogramni gramga o'tkazish chun bitta uni usti uchini ajratib oldim ellik uch butun o'n ikki ko'paygan minus yigirma to'rt gramm bo'ldi Gram bo'ldi gram. ho'p quyida sanab o'tilgan yadro nurlanishlarini qayd qiluvchi asbobning qaysi biridan tez harakatlanuvchi zarralar o'tganda gazda elektr tokining impulsi paydo bo'ladi o'zi bitta sanaydigan narsamiz bor u ham geger ge, ge, sanagichida geger ge, sanagichi o'sha geger sanagichida impuls paydo bo'ladi impulsni sanaydi aslida u impuls saniydi o'sha şey zarracha bitta o'tgan bitta zarracha o'tsa bitta impuls paydo bo'ladi va o'sha şey, geger sanagichi impulslarni sanab turadi har bitta impuls degani bu har bitta zarracha degani o'sha şey, impulslar soni zarrachalar soniga teng bo'ladi Wilson kamerasi umuman boshqa narsa u elektronni boyagi kirgan paytida chizig'i ya'ni trayektoriyasini ko'rsatib beradigan narsada u qalin qatlamli fotosi fotolyuminensi foto emulsiya yo'q foto emulsiya debdi Xo'p, mayli Umas. u foto emulsiya boshqa narsa pufakchali kamera u oshem boshqa narsa bo'ladi. 'a bu yerda geyger sanagichi sanaydi faqat tamom mina biza oxirgi nimalarimizda shunaqa masalalar bor edi uzoq fizka to'plam bo'yicha oxirgi mavzularda shu geyger sanagichida palonta zara sanaldi deb aytadi shuni ko'rgan bo'lishlaringiz kerak hop keyingisi minomyotda deydi minomyoi nima deydi o'ttiz besh minomyodda v teng 100 metr taqsim sekund tezlik bilan chiqayotgan mina gorizontga nisbatan alfa teng 60 gradus burchak ostida deydi harakatlansa u qanday maksimal balandlikka erishadi voy vo, bundan ham qiyinrog'i yoqmi yo'qmidi Men nima ekan deb mana h maksimal bilasizlar a buni formulasini keltirib ham chiqardik, chiqarganmiz nol kvadrat sinus kvadrat alfa taqsim 2 j bo'ladi gorizontga alfa burchak ostida otilgan jismning maksimal ko'tarilish balandligi demak bunoni kvadrati 100, xullas o'nus ikki onus ikkini kvadrati un us to'rt sinus kvadrat alfa sinus 60 gradusda ildiz osti uch taqsim ikki uning kvadrati 3 taqsim to'rt bo'ladi to'g'rimi ildiz osti uch 2 ning kvadrati taqsim yigirma ana onus to'rt degani endi buni hisoblash kerak deydi. endi nima deydi boyagi ishni qilamiz yana o'n ming degani to'g'rimi shunda o'n mingni uchga ko'paytirsam o'ttiz ming bo'ladi shuni bo'laman birinchi to'rtga keyin yana bo'laman yigirmaga teng uch yuz yetmish besh metr balandlikka ko'tarilar ekan jami ana shunaqa ekan javob uch yuz yetmish besh metr ho'p keyingisi diametri qirq millimetr bo'lgan o'ttiz olti shunda radiusi yigirma millimetr bo'ladimi diametri qirq millimetr bo'lsa modelni shtampovka qilishda ishlatiladigan qotishmaning oquvchanlik chegarasi ya'ni mustahkamlik chegarasi deylik ye teng ikki yuz ellik mega paskal ekan modelni shu qotishmadan shtampovka qilishda qanday minimal zarb kuchi talab qilinadi deydi f ya'ni mana shu mustahkamlik chegarasiga yetib borish kerakda u ya'ni uni pachoqlashimiz uchun biz qo'yayotgan mexanik kuchlanish mana bunga teng bo'lishi kerak tushunarlimi ana shunda biz uni pachoqlab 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 bilamiz boshqacha shaklga o'tkazishimiz kerakda uni ya'ni silindrsimon bo'lsa uni pachoqlab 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 dumaloq qilib tashlaydi tushunarlimi demak mana shu ga teng bo'lgan mexanik kuchlanish qo'yishimiz kerak ya'ni sigma biz berayotgan mexanik kuchlanish mustahkamlik chegarasiga teng bo'lishi kerak ya'ni bu ham teng f taqsim s bo'ladi ana mana bundan keltirib chiqaraveramiz f teng f teng e ko'paygan s ana e deganimiz ikki yuz ellik ko mana bu s o'rniga pr kvadrat qo'yamiz ikki yuz ellik ko'paygan u'n ustida olti ko'paygan s deganimiz pi r kvadratdan topamiz o'sha radiusi shunaqa yoki diametri shunaqa bo'lyapti-da, o'sha tomoniga zarb bilan uryapti ko'ndalang kesim yuzasiga ko'paygan pi ko'paygan r rni kvadrati 20 mm ekan 20 yigirmani kvadrati 400 mm millimetrni kvadrati mm kvadrat bo'lsa nechi bo'ladi 10 usti minus olti 10 usti minus 6. mana 10 usti plus 6 bilan minus 6 ketdi to'rt yuzni ikki yuz ellikka ko'paytirsak bir narsa bo'ladi ya'ni to'rtni mana bunga ko'paysam yuz ming o'n ming yuz ming yuz ming pi ko'paygan yuz ming shunaqa javob bormi kilo nyutonni toping debdi i ha yo'q radiusi yigirma millimetr oldik to'rt yuz anovi mega turibdi uoltilar qisqarib ketdi yo'g'e kilodan chiqmaydi u kilo paskal emas mega mega neuton bo'ladi u yoki bo'lmasam uch yuz o'n to'rt kilo neuton bo'lib ketadi hozir ko'ramiz yo'g'e uch ming bir yuz qirq man boshidan kalkulyatorda hisoblab ko'ray mana radiusi yigirma millimetr bo'ladi to'g'ri to'rt yuz ko'paygan ikki yuz ellik nechi bo'ladi mana 100 ming to'g'ri hisoblaganmanku pi ko'paygan yuz ming pini yuzga ko'paytirsam keyin nima bo'ladi uch yuz o'n to'rt bo'ladimi uch yuz o'n to'rt kilo neuton desak bo'ladi bu javobda uch butun o'n to'rt belgilangan ekan gen. yo man xato belgilaganman yo kaliti xato bo'ladi tushunarlimi demak bu unaqa uch butun o'n to'rt chiqmaydi lekin bu tushunarlimi hisob kitobida adashmadik manimcha demak 314 yuz o'n to'rt kiloneuton chiqargan bo'lsangiz bemalol to'g'ri deb ketishingiz mumkin kalitda kamchilik bor shu yerda demak keyingisiga o'tamiz o'ttiz yetti o'ttiz yetti ana e, ikki mol geliy gaziga ge, dastlab izobarik neu teng ikki mol giliy bo'lsa malяр massasi to'rt ko'paygan minus uch kilogram taqsim mol bo'ladimi bo'ladi ho'p izoxorik boshida izobarik mana boshida p teng konstanta dastlab izobarik keyin izoxorik ravishda issiq miqdori berildi agar har ikki jarayonda ham uning temperaturasi ikki kelvindan o'zgargan bo'lsa gazga berilgan umumiy issiq miqdorni toping har bitta keyin izoxorika ikkinchi holatda v konstanta har bitta energiya berganimizda issiqlik energiyasi temperaturasi delta t ikki kelvinga o'zgaryaptida har bittasida 2 kelvin umumiy berilgan issiqlik miqdorini topish kerak qu mana izobarik ravishda biroz issiqlik berildi keyin izoxorik ravishda mana bunda qu bir issiqlik berildi bunda qu ikki issiqlik berildi deb qarasak bor ekan u yaxshi yozadigan man topolmay halak bo'lib ketdim demak qu teng nima bo'ladi qu bir plyus qu ikki bo'ladi yani. teng qu bir deganim izobarik jarayon uchun nima bo'ladi qu bir izobarik jarayon uchun bir atomli gaz ya'ni mana delta u bir plyus a bir ikkalasi ham bo'ladi to'g'rimi endi qu ikki quy ikki degani izoxorik jarayon uchun izoxorik jarayonda ish bajarilmaydi to'g'rimi Plus. shuning uchun delta u ikki deb qo'yamiz ana svet yondi man kamera fokusini to'g'irlab yboraman maylimi ana fokus to'g'irlaymiz ho'p ana, fokus Demek, mana foks to'g'irlandi demak mana tushunarli bo'ldi Oh ana demak mana shu yerda mana delta u ikkinchi mana v konstanta bo'lganda izoxorik jarayonda ish bajarmaydi shuning uchun delta u ikki deb qo'ydim faqat demak mana ketdi delta u bir nimaga teng uch taqsim ikki neu r delta t ga plyus achi a ham neu r delta t ga teng deb yozsam bo'ladimi p delta v shunga teng bo'ladi bari baribir plyus delta u ikki nimaga teng u ham uch taqsim ikki neu r bu ham mana er, delta t tga o'zgargan shuning uchun mana delta t yozdimnga mana shularni hisoblaymiz bir yarim bir yarim jami uch uchga mana buni ham qo'shsam to'rt demak jami to'rt new r delta t bo'larekan bir yarim bir yarim uch bo'ldi tamo demak to'rt ko'paygan new. ikki ko'paygan r sakkiz butun o'ttiz bir ko'paygan delta t ikki javobini chiqaramiz to'rt kara 2, 8, 8 karak ikki 16, olti o'n oltini sakkiz o'tti birga bo'ldi 16 olti ko'paygan sakkiz butun o'ttiz bir bir yuz o'ttiz ikki butun qani nechinchi edi u Xo'p, bir yuz o'ttiz bo'lsa 133 deb olib uch deb mana 133. Joul energiya berilibdi jami tushunarlimi Kengisi 39 buni mana doskani o'chirayotib javob beraman absolyut namlikni qanday birlikda o'lchanadi debdi absolyut namlik bilasizlar nima edi u absolyut namlik ro to'g'rimi ro teng m taqsim v birligi kilogram taqsim metr kub bo'ladi xuddi zishlikka o'xshaydi ya'ni bir metr kub havodagi suv molekulalarining umumiy massasi to'g'rimi hop mayli anai shumtaka uyqudan turib kelib qopti oldimizga shunga darrov pauza 40-chi. 40-chi. endi prujinaning bir uchiga mahkamlangan 2 kg massali jism gorizontal tekislikda mana m 1 teng 2 kg mana a 1 amplituda bilan tebranib turibdi ekan jism muvozanat vaziyatdan o'tganda uning ustiga m massali jism qo'yildi yana ustiga mana qo'shimcha m massali jism qo'yildi va u endi a ikki amplituda bilan tebranishni boshladi endi gorizontal tekislikda tebranib turibdi demak ishqilanish yo'q demak a 1 birni a 2 ikkiga nisbatan bizda berilgan ildiz osti 3/2 ikki deb berilgan endi o'sha qo'yilgan yukni massasini topishim kerak qancha yuk qo'yildi uni ustiga o'sha gorizontal tebranib turgan holat mana bunday holat bo'lyaptida mana chizib yuboramiz mana prujina va mana bu yerda yuk mahkamlangan mana buni massasi m bir edi tebranib turibdi mana shunaqasiga borib kelib a bir amplituda bilan ikki kilogram edi keyin mana muvozanat holatdan o'tayotganda yana bitta yukcha qo'yib yubordik va keyin endi bu qandaydir m massali yuk endi boshqacha amplituda bilan tebranishni boshladi kamaydida amplitudasi. kamayadimi ortadimi Kamayadi-da, конечно endi qiyinroq bo'ladi buni tebrashi demak endi de birinchi holatda birinchi holatda mana bu yerda ko ko'paygan amplituda birning kvadrati taqsim ikki bu mana bu m bir massali jismga kinetik energiya berib turuvdi ya'ni prujinaning potensial energiyasi bilan mana bu yukning kinetik energiyasi o'zaro almashib turuvdi to'g'rimi ana demak m bir v kvadrat taqsim ikki ya'ni ko amplituda ya'ni amplituda masofagacha cho'zilganda u ko deltalde yozmadingiz nimaga deb o'tirmang o'sha deltalimiz amplitudaga teng bo'lyaptida maksimum potensial energiyasi demak endi davom qilamiz endi mana qandaydir endi выбор tezlik oladia u qandaydir vibir maksimal tezlik oladi o'sha potensial energiya unga maksimal qandaydir vbr tezlik beradi endi ikkinchidan ustiga yuk qo'yildi endi ko ko'paygan boshqacha amplituda bilan tebranishni boshladi u teng bo'ladi nimaga m bir plyus ga endi qandaydir v ikki kvadrat taqsim ikki degan kinetik energiya beradi tushunarlimi endi a ikki amplituda bilan tebranishni boshlagan paytida unga boshqacha kinetik energiya beradi tushunarlimi endi biz mana bu v bir bilan v ikkini nisbatini bilaymiz qayerdan bilamiz Men nisbat aman mana qarang to'g'ridan to'g'ri nisbat borsam ka taqsim ikkilar ketadi Anu u taqsim ikkilar ham ketadi demak amplituda birning kvadrati taqsim amplituda ikkining kvadrati teng m 1 taqsim m 1 plyus m ko'paygan v 1 kvadrat taqsim v 2 kvadrat bo'lib qoladi to'g'rimi manda mana bu tezlik yo'q nisbati qayerdan topaman Kallam ishlataman qarasam impuls saqlanish qonuni bajarilib turibdi to'g'rimi impuls saqlanib qonuni nima deydi boshida mana m bir v bir bo'lsa impuls mana bu yuk qo'yilmasdan oldingisi keyinchi yuk qo'yilgandan keyin m bir plyus m ga v ikki tezlik berib turibdi to'g'rimi конечно demak man v birni v ikkiga nisbatan olishim kerak v bir taqsim v ikki teng m bir plyus m taqsim m bir mana shuni olib borib mana bu yerga qo'yaman demak a 1 birni kvadrati taqsim a 2 ikkini kvadrati teng bo'ladi m 1 taqsim m bir plus m ko'paygan ana uni kvadrati m bir plus m taqsim mni kvadratlari mana kvadrat blankette, bu, blankette, bu, blankette, bu kvadrat bilan ketdi bu bilan bu kvadrat ketdi demak amplituda birning amplituda ikkiga nisbatining kvadrati teng bo'ladi m bir plus m taqsim Ha, again, Keçirem, M1. M1 M1. m ga to'g'rimi ha m bir ekan a kechiraman m bir ana m bir edi m bir ana endi kvadrati nimaga teng uch taqsim ikkiga tengmi uch taqsim ikki teng m bir deganim ikki edi plyus m taqsim ikki ikkilar ketdi m deganimiz demak bir kilogram chiqar ekanmn поnyatно bo'ldi tamom masala hal bir kilo demak 41. 41. qirq bir yer quyosh atrofida aylanma orbita bo'ylab harakatlanmoqda bu harakat nechta kuch ta'sirida amalga oshirilmoqda u yerni tortish kuchi bo'ldi boshqa hech qanaqa kuch bo'lmaydi markazdan qo'chma kuch bo'ladi deb o'ylashingiz mumkin lekin baloni beshtasini yasiz deydiku bu oldin ham mani oldimda juda ko'p muhokama bo'lgan shogirdlar nimaga unaqa bunaqa bunaqa deyishgan hozir asoslab beraman yana bir marta aylanma orbita bo'ylab harakatlanmoqda deyapti a ha? mana qarang endi <laughs> buni ko'pchilik tushunadi ko'pchilik tushunmaydi o'zi mana bu jism borku mana mana bu yer bo'lsin mana kichkinaroq qilib chizaman u orbitada yuribdi mana qarang orbitada u o'zidan o'zi aylanib yurmaydi u mana orbitaga chiqdik to'g'rimi orbitaga chiqdik nima degani u endi u yog'iga biz hech qanaqa gaz benzin sarflashimiz shart emas mana bunaqa qilib aylanib yurish uchun o'sha chiqdikmi şey bo'ldi tamom masala hal tushunarlimi u yog'iga keyin hech kim qayerda ko'rgansiz orbitada turgan anavi sun'iy yo'ldoshlarni mana manaunaqasiga qilib orqasidan gaz chiqarib aylanib yurganini yerni atrofida aylanish uchun bo'ladimi shunaqa bo'lmaydiku unaqa to'g'rimi endi nima bo'lishi kerak bu yerda endi mana bunaqa vaziyat bo'ladi orbitaga chiqdi degani bo'ldi endi u uyog'i yerga qaytib tushmaydi u degani u agar qachon yerga qaytib tushirdi bu o'zi dvigatelini ishlatib yerga tomon harakatlansa Tushunalingmi? endi qarang orbitaga chiqdi mana shu yerga chiqdimi bo'ldi yer ham quyosh atrofida aylanma harakat qiladi-ku. to'g'rimi endi bu pastga qarab tushib ketyapti yerni tortish kuch ta'sirida tasavvur qilingda endi yerni tortish kuch ta'sirida pastga qarab tushib ketyapti deb tasavvur qiling va yer qandaydir miqdorga siljiydimi ketdi u orqaga qarab mana yana o'sha şey, yerni quvlab yuraveradi mana shunaqa qilib atrofida tushunarlimi o'zi yerga qarab harakatlanayotgan bo'ladi lekin yer siljib boryapti u yoqqa tushunarlimi o'shani hisobga yerda atrofida aylanib yuraveradi понятно shuning uchun bunga faqat yerning tortish kuchi ta'sir qiladi markazdan qochma kuch bo'lmaydi bu mana bunaqasi qilib orqasidan o't chiqarib olov chiqarib vuvf qilib yerni atrofida aylanib yurmaydi u agar shunaqa qilib yurganda edi mana bunaqa qilib aylanib yurganda edi unda markazdan qochma kuch ham ta'sir qiladi tushunarlimi bu orbitada erkin harakat qilyapti bu tamom yer quyosh atrofida aylanma orbita bo'ylab ha bu yer quyosh atrofida ekan bo'ldi u ham shunaqa agar mana quyosh bo'lsa, mana yer tushunarlii bu gravitatsiya degan narsa bor o'zi gravitatsiya mana masalan mana shunaqa cho'ziladigan mato olamiz mana shunaqa dumaloq qilib biriktiramiz va o'rtasiga nima qo'yib qo'yamiz og'irroq yukni qo'yib qo'yamiz o'shani quyosh deb tasavvur qiling yani endi cho'zadimi mana bunaqa mato bo'ladigan bo'lsa hozir mana mana yani uzun mato bo'lsa o'rtasiga narsa qo'ysak mana bunday egrilanadi to'g'rimi mana shu qo'ygan joyimiz agar qanchalik og'ir yuk qo'ysak mana shunday chuqurlik paydo bo'ladi mana shunaqa to'g'rimi <laughs> va keyin qolgan qismlarini ham egirlaydi mana endi shu yerdan bitta sharik qo'yib yuborsangiz nima bo'ladi bunday aylanib keladi bitta sharikni bunday qo'yib yuborsangiz o'sha gravitatsiya natijasida yuribdi u tamom o'sha chuqurlikda qolib ketadi shunaqa aylanib bu endi katta fizika uni man animatsiya panimatsiyalar bilan tushuntirmasam bo'lmaydi balkim topsam qo'yib yuborarman mana shu qirq birga qo'shib ho'p mayli demak bitta kuch ta'sir qiladi tamom quyosh tomonidan yerni tortuvchi kuch yoki gravitatsiya kuchi desak ham bo'ladi ho'p garmonik tebranayotgan jismning maksimal tezlanishi qirq ikki qirq ikki garmonik tebranayotgan jismning maksimal tezlanishi a maksimal teng besh metr taqsim sekund kvadrat siklik chastotasi omega ikki radian taqsim sekund tebranishning maksimal tezligi nimaga teng eydi maksimal tezlik nimaga teng ho'p oh, mayli v maksimal so'roq demak a maksimal nimaga teng o'zi Omega kvadrat ko'paygan amplitudaga v maksimalchi omega ko'paygan amplitudaga teng mana uni mana qarang omega ko'paygan omega ko'paygan amplituda desam bo'ladimi bo'ladi mana bu narsa v maksimalni beradimi beradi demak a maksimal teng bo'ladi omega ko'paygan v maksimal omega ko'paygan v maksimal

bir butun ikki ko'paygan o'n ustu sakkiz ekanligini aniqlabdi quyidagi jadvaldan foydalangan holda bu qanday modda ekanligini aniqlang deyapti ho'p o'sha moddani sindirish ko'rsatkichini topishimiz kerak oldin o'zi mana yorili tezligining biror bir muhitdagi tezligi v v teng s taqsim n bo'ladi to'g'rimi shunda nni topaman n teng s taqsim v s deganim uch ko'paygan o'n usti sakkiz bu yorili tezligi v deganim bir butun ikki ko'paygan o'n usti sakkiz javob uchni bir ikkiga bo'lsam nima bo'ladi hozir bo'lib ko'raylik bilamiz uch bo'lingan bir butun o'nda ikki ikki yarim chiqar ekan biru yigirma to'rt ekan anvi bizga berilgan tezlik biru yigirma to'rt ekan mana bu bir ikki deb yozman bo'lingan uch y gereği, bir butuny uchni bo'lishim kerak di bir butun yigirma to'rtga ikki butun to'rt ikki butun qirq ikki deb olsak bo'larkan a bo'larekan olmos ekanda de, u demak ikki butun qirq ikki chiqdi demak bundan kelib chiqib biz u moddani olmos ekanligini bilamiz qirq to'rtga o'tamiz qirq to'rt mana shu pastga sig'diramiz xudo xohlasa qirq to'rtda mana bizga harakat tingla e, sanoq sistemalar berilgan ekan ikki tomonga qaragan bu buyo bu bu yoqqa qaragan bittasi u yoqqa qaragan x o'qi ya'ni sanoq sistemasi mana bu yerda bitta jism turibdi bu yer ikkiga to'g'ri keladi mana bu bo'yicha bu bo'yicha minus uchga to'g'ri keladi endi birinchi sanoq sistemasi bo'yicha jism x teng mana birinchi deb qo'yaman bilin tirish uchun ikki minus sakkiz t plus yo'g'e u ham minus ekan minus uch t kvadrat qonuniyat bilan harakatlanishni bosh harakatlanayotgan ekan endi qarang mana bunga o'tganida deyapti de bunga o'tganida de. nima bo'ladi deyapti ya'ni bunga o'tganimizda qaysi ko'rinishda bo'ladi harakat tenglamasi deyapti demak u mana shu yerdan harakatni boshlagan qayerqa qarab tezlikni qarang manfiy bo'lib turibdi qayerga qarab boshlagan bo'ladi mana shu x o'qib bu yoqqa bo'lsa bu yoqqa qarab boshlagan bo'ladi harakatni qanday boshlanish tezlik bilan v nol teng sakkiz metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan to'g'rimi endi tezlanish manfiy bo'lib turibdi bu nima degani tekis sekinlanuvchan harakat deganimi ha shu yoqqa qarab tekis sekinlanuvchan harakat qilyapti uch tezlanish bilan tezlanish qayoqqa yo'nalgan mana shu yerda mana tekis sekinlanuvchan bo'lsa tezlanish bu yoqqa yo'nalgan bo'ladi yo bu yoqqa orqaga bo'ladi to'g'rimi endi qarang bu yerda ko'pchilik xato qiladi o'zi bular ham mana xato ishlab qo'yibdi de dabdalar oshem odam podam emas mayli endi uni xatosini tushuntirib ketaman bu tekis sekinlanivchan harakat qilyapti to'g'rimi buyoqqa qarab tekis sekinlasib kelyapti va keyin ma'lum bir miqdorda to'xtagandan keyin tezlik yo'qolgandan keyin bu yoqqa qarab ketadi ya'ni tezlanish yo'qolmayaptida tezlanish nolga teng bo'ladi degan ma'lumot yo'q shuning uchun ma'lum bir darajada to'xtagandan keyin tezlanish tarafga qarab harakatlanishni boshlaydi bu yoqqa qarab tezlanuvchi ho'p mayli u bizga anavi emas muhimemas bu yerda endi mana qayerdan boshlayapti harakatni bu sistema bo'yicha minus uchdan boshlayapti ok minus uch degan koordinatadan boshladi endi x o'qi bo'ylab harakat qilyaptimi yok yoki yo'qmi mana x o'qimiz ikkinchida bu yoqqa qarab yo'nalgan tezlik x o'qi bilan mos tushganmi demak musbat qilib olamiz tushunarlimi plyus sakkiz t tushunarlimi endi tezlanishni ishorasi o'zgarmaydi bu yerda tamom chunki tezlikka qarshi yo'nalgan ya'ni tezlik kamayyapti degani bu agar bu yerda mana qarang tezlanishn ishorasi bu yoqqa bo'ldi to'g'rimi mana bu yoqqa bo'lib turibdi birinchi jismda mana birinchi x o'qi bo'ylab yo'nalganku nimaga manfi olingan tezlanishni ishorasi bu yerda yo'nalishga qarab olinmaydi tezlanuvchan yoki sekinlanuvchan harakat ekanligiga qarab olinadi mana bu yoqqa qarab tekis qanaqa sekinlanuvchan harakat qilyapti tushunarlimi sekinlanuvchan demak mana bu yer 3 t kvadrat bo'ladi mana shu yerda ham mana kalitida dabdala ish qilib qo'yishgan Nima ham der edik -3 8 plyus sakkizta minus, üç, sekiste, minus kvadrat a javob bo'lishi kerak mana shuni mana uni tagiga yozib qo'yaman 44 yozib qo'y. 44. mayli endi nima ham derdik de, kamchilik bo'lib turadi demak tezlanishimiz musbatdan olinmaydi a javob bo'ladi bu yerda s javob emas qirq beshinchi qirq besh ho'p hop agar biza hozir tezlanishni musbatni bossak shu yoqqa qarab tezlashib ketayotgan bo'ladida u to'g'rimi u ahvol chatoq degani agar bu yerdan musbat qilib olsam buyoqqa qarab tezlanib ketyapti u ma'no mazmun osmondan boyagi oyog'i osmondan to'ntalib qoladi ho'p mayli ketdik davom qilamiz bu yerda faqat o'zgaradigan narsa tezlikning ishorasi mana bu keng boshlanish koordinatara o'zgaradi tezlanish o'zgarmaydi og'a demak qirq besh o'ttiz neuton kuch deyapti f teng o'ttiz neuton ekan va uning yelkasi nol butun uch metr ekan yo'g'i o'ttiz ikki ekan nol butun o'ttiz ikki metr ya'ni o'ttiz ikki santimetrda kuch momentini aniqlang voy dot m teng f ko'paygan l o'ttizni mana bunga ko'paytirish kerak to'qqiz butun o'ndan olti chiqadi ekana nyuton ko'paygan metr bu to'g'ri mana ho'p keyingisi boshladik hozir man doskani o'chirib olay 4 ni yozdik keyin yana bitta masalamiz bor edi xato degan o'shani ham yozib olaylik qayerda edi 36 edi. Men ikkalasini ham tekshirib qaytadan agar xatolik bo'lsa xato ekan xatolik bo'lmasa umuman hech narsa yozmay qo'yaman ho'p 46. 46. nima deyapti 30 neuton kuch yo'g' suvning zichligi ro teng 1000 kg taqsim metr kub kilogramm taqsim metr kubga o'tkazib oldim solingan idish deydi v teng nol butun o'ndan olti s tezlik bilan harakatlansa suvning zichligi qanday bo'ladi deyapti hop bu ro nol tinchlikdagi zishlik harakatdagisi qanday bo'ladi bu nisbiylik nazariyasidan ketdi buyog' ro nol taqsim bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat, ta kvadrat bo'ladi ildiz bo'lmaydi bu roda buni keltirib chiqarib berganmiz nol degani 1000 taqsim 1 minus v ni kvadrati 0,6 olti s ni kvadrati nima bo'ladi nol s kvadrat bo'ladimi s kvadrat bilan s kvadrat qisqarib ketadi 1000 bo'lingan 0,64. bo'ldi 1000 ni 0,64 ga bo'lsak kifoya 1000 bo'lingan 0,64. 1562. bo'ldi Gram taqsim santimetr kubda yozilibdi bir butun ellik taqsim santimetr kub deb qo'yaveramiz ana shunaqa gaplar Xo'p, keyingisi 47. 47. jismlar o'zaro alfa teng 120 gradus burchak ostida v 1 teng 3 metr taqsim sekund v 2 teng 4 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa jismlarning o'zaro nisbiy tezligini toping deyapti ana nisbiy tezlik v nisbiy nisbiy tezlikda minus bo'ladi bilasizlar a v bir kvadrat plyus v ikki kvadrat minus ikki v bir v ikki kosinus alfa ana nisbiy tezlik qayerda u mana v bir mana u v ikki bo'lsa mana mana bu oradagi burchak alfa bo'lsa yo u yoqqa yo bu yoqqa yo'nalgan bo'ladi uni farqi yo'q nisbiy tezlikni ko'pchilik yo'lchami yo'q ham deb aytadi ya'ni vektor kattalik emas deb ham aytadi chunki u yoqqa yo'nalgan bo'lsa ham bu yoqqa farqi yo'qda ikkita ikkita tomonga qarab masofa oshib ketadida u yerda shuning uchun yo'nalishni aniq aytib bo'lmaydi bu yerda nisbiy tezlik vektor kattalik emas desak ham bo'ladi mana shu mana natijaviy tezlik bo'lsa mana unaqa bo'ladi mana bu yoqqa yo'nalgan bo'ladi va biz mana bu yerni plyus qilib olishga majbur bo'lamiz tushunarlimi buni isbotlarini ham bu, gaplashib tashlaganmiz demak ketdi de, hisoblaymiz ildiz v bir kvadrati to'qqiz plus o'n olti minus ikki ko'paygan uch ko'paygan to'rt ko'paygan kosinus bir yuz yigirmada minus bir taqsim ikki bo'ladimi ana mana bu ikki ketdi mana bu plyus bo'lib ketadi minus bilan minus to'qqizga o'n oltini qo'shsam yigirma besh plyus o'n ikki uch kira to'rtda demak ildiz osti o'ttiz yetti metr taqsim sekund chiqarkan oh, ana a javob tamom keyingi 48. qaysi holatda ko'chish yo'ldan uzun bo'ladi hech qachon ko'chish yo'ldan uzun bo'la olmaydi. kim aytadi masalan mana unaqa harakat bo'lsa mana ko'chish ko'chish yo'ldan kichkina bo'lishi mumkin yoki teng bo'lishi mumkin mana to'g'ri chiziqli yursa mana to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlansa, ko'chish ham shu yo'l ham shu bo'ladi teng bo'ladi lekin ko'chish yo'ldan kichkina bo'lmaydi qirq sakkizmidi bu ketdi qirq to'qqiz jism erkin tushishning oxirgi ikki sekundida yuz metr ko'chdi mana qarang mana ketdi mana oxirgi ikki sekundda yuz metrga ko'chdi deyapti oson usuldan o'rgatsambigani qiyin usuldan mana shu yerga t teng ikki sekund vaqt ketdi h teng yuz metr balandlikka ko'chibdi ho'p bo'ldi qiyin usulda o'rgataman jism qanday balandlikdan tushgan deyapti boldi mana shu yerga mana erkin tushib kelyapti boshida v nol teng nol mana bu yerga kelganda tezligi v mana h teng mana h teng v t plyus j t kvadrat taqsim ikki chunki mana bu yerni v tezlik bilan boshlayapti mana harakatlanmana v no demayman chunki bu yerdagi boshlanish tezlik v bo'lyapti mana shu balandlikni tushishni boshlagan paytdagi tezlik ikki sekund mana shunda v ni topaman ho'p h deganim yuz teng mayli oson usul bo'libdi bu bu buyoqq mayli ikki v plyus j ni ikkiga bo'lsam besh ko'paygan ikkini kvadrati to'rt yigirma bo'ldimi bu buyoqqa qo'sa saksonmi sakson teng ikki v v teng qirq metr taqsim sekund mana shu yerga kelganda qirq metr taqsim sekundga erishdi va bu hx masofani bosib o'tdi hsh xs deganimiz v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki j bo'ladi to'g'rimi mana hsh xs ma ham v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki j -bola. v nol kvadrat 0 ga teng 40 ning kvadrati 1600 ming bo'lingan yigirma ketdi 80 metr u qanday balandlikdan tushgan deyapti bu yer 80 ekan bu yer 100 ekan endi chizma xato chizdim deganida u mayli общий 180 metr balandlikdan tushgan bo'ladi Tushunadimi? ho'p yuk elliginchi elliginchida yuk gorizontal taxta ustida yotibdi yukimiz gorizontal taxtani ustida yotibdi ekan yuk mana mana bu yuk mana bu taxta taxta bilan yuk orasidagi ishqalanish koeffitsiyenti nol butun bir ekan mana taxta bilan yuk orasidagi ishqalanish koeffitsiyenti mana shu yerda nol butun o'ndan bir degan ishqalanish koeffitsienti brekan yuk taxta ustidan sirpanib tushishi uchun taxtaga gorizontal yo'nalishda qanday tezlanish berish kerak deyapti ya'ni taxtaga gorizontal yo'nalishda qanday tezlanish berish kerak deyapti deaptihu yuk sirpanib tushib qolishi uchun ya'ni mana unaqa ustiga qo'yasizda резки тortib lasiz u qolib ketishi kerak tushunarlimi o'shanaqa bo'lishi uchun mana bunga qanday tezlanish berishim kerak deyapti bunga qanday tezlanish bersam mana a qanday a tezlanish bersam bu usti ichida turgan narsa orqaga xuddi shu tezlanish oladi tushunarlimi mana misol uchun moshina a tezlanish bilan joyidan qo'zg'alsa siz a tezlanish bilan orqaga tisalib ketasiz a tezlanish bilan tormozlansa siz a tezlanish bilan oldinga ketasiz tushunarlimi bu yerda ham xuddi shunday a tezlanish bilan buni tortdim bu orqaga a tezlanish oladi inersiyada bu ho'p ana endi hop ana demak a tezlanish oldimi demak unga MA kuch ta'sir qiladi degani bu yoqqachi mu mg degan kuch ta'sir qiladi to'g'rimi qachon bu sirpanib tushadi MA kuch mu mg ga teng bo'lsa bo'lsami yoki katta bo'lsa? teng bo'lsa joyida turaveradi u to'g'rimi ana katta bo'lsa chunki boshda turuvdi natija kuch nol bo'lsa yana joyda turib qolaveradi qachonki ma kuch mana bu dan katta bo'lsa bizda OK degan narsa bo'ladi a katta mi bo'lsa tushunarlimi tamom keyingisi 51. bir bir doskani o'chiramiz ekan chizma bor ekan to'xtab turinglar men pauza qilib chizmani ham chizib olaman sizlar baqrlaringizni olmasdan Xo'p, demak davom qilamiz xo'sh mana 51 birinchida aytyapti masalaga qarang masala, masala oshi chalg'ituvchi dahshat ekan hozir o'tirib qarab ham ko'rdim nima ekan o'zi bu <laughs> zo'r tuzibdi lekin gap yo'q demak aytyapti plyus bir yi elementar zaryadni mana bu yo'nalish bo'ylab ko'chirishda va bu yo'nalish bo'ylab ko'chirishda qaysi birida ko'proq ish bajariladi deyapti keyin mana bu pastiga chalg'itib yozib ham qo'yibdi mana bu keragi ham yo'q o'zi bizga i bir teng ikki ikki deb qo'yibdi bizga aytyapti nima deyapti Plus y zaryadni bu yo'nalish bo'yicha ko'chirdim deyapti и e mana bu yo'nalish bo'yicha ko'chirdim qaysi birida ko'proq ish bajaraman deyapti zaryadni ko'chirishda bajargan ish nimaga teng a teng ye ko'paygan u ya'ni q delta fi deyishim kerak delta fi degani mana shu yerdagi potensiallar farqi ya'ni u desam ham bo'ladii endi parallellanganku bular to'g'rimi parallellanib turibdi parallellanganda bu yoqdagi kuchlanish bilan bu buyoqdagi kuchlanish teng bo'ladimi demak bu buyoqdan ko'chirsang ham ye u degan ish bajaradi bu buyoqdan ko'chirsang ham ye u degan ish bajaradi tamom ikkalasida ham bir xil issiqlik ajralib chiqadi ya'ni bir xil ish bajariladi kechiraman issiqlik ajralib chiqadi deuborim bir xil ish bajariladi o'ttiz ikki ko'rmadim lekin demak mana bu s bir teng bunaqa munosabat bor ekan s bir teng ikki s ikki teng uch s uch degan munosabat bor ekan endi mana qaranglar shu yerda man s uchni s deb belgilasam s bir nimaga teng uch s uchga teng demak s birim uch s bo'ladi to'g'rimi endi mana ikkita s ikki uchta s uchga teng bo'lyapti mana ikkita s ikki uchta s uchga ya'ni s ga teng bo'lyaptida s sı uchni s deb oldimku o'zim uchun qulay bo'lishi uchun shunaqa belgilab olyapman demak s ikkini topsam 3 taqsim ikki s bo'ladi ya'ni s ikki bir yarim s bo'ladi to'g'rimi bol mana shunaqa mana shunaqa belgilab olish kerak bunaqa uchta qo'sh tenglik keganda ho'p demak endi aytyapti s uch kondensatorda quv zaryad bor deyapti mana shunda quv degan zaryad bor ekan uchalasi parallellanib turibdimi demak bundagi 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 kuchlanishlar teng bo'ladi to'g'rimi ya'ni kuchlanishini qanday topaman qu ikki taqsim s ikki deb topaman to'g'rimi qu ikkini s ikkiga bo'lsam mana shu yerdagi kuchlanish keladi endi quni quni s uchga bo'lsam nima keladi bu yerdagi kuchlanish kelib chiqadi qu taqsim sku kuchlanish to'g'rimi kondensatordagi kuchlanish Huh. ana shundan foydalanib q2 ni topib olaman darrov mana q2 teng s 2 taqsim s uch ko'paygan nima bo'ladi s ikki taqsim s 3 ko'paygan q, to'g'rimi s 2 deganim 1.5 yarim si s uch degani s demak 1.5 bo'ladi mana bu bir yarim qu chiqadi to'g'rimi demak mana bundagi zaryad 1.5 q ekan endi buni topaman bu bilan buni tenglasam ham bo'ladi bu bilan buni tenglasam ham bo'ladi farqi yo'q bir xil chiqadi demak bundagi kuchlanish q bir taqsim e. s bir bundagi kuchlanish mayli buyog'iga s uch taqsim q uch q taqsim s uch shunda qu birni topsam q bir teng uch q chiqadi to'g'rimi mana bu s bir degani uch s bir degani uchsiga teng s uch deganim s ga teng bo'ldi demak mana q bir chiqdi chiqdi Tamam hammasi Demek bu yerdan uch quy ekan zaryad endi aytyapti masalani sharti bo'yicha ko kalit nariginga o'tkazilsa deyapti mana mana bu er qarshilik bu o'zi tok mana bunaqasiga aylanib turuvdiman shunaqasiga yani faqat kondensatorga zaryad berib turuvdi chunki buyog' berk zanjir emasda bunaqasiga kelib tok qayerga boradi bu yerga o'tmaydi mana bunaqasiga faqat kondensatorlarni zaryadlab turuvdi bu tok o'tmaydi bu yoqqa bunaqa qilib kuchlanish yetib keladi faqat va kondensatorlar zaryadlanib turadi endi kokalitni birdan ikkinchisiga ulasak nima bo'ladi tok mana aylanmaydi u bo'ldi tamom mana bu yerdagi zaryad aylanadi bu yoqqa mana qilib va hammasini berib yuboradi u aylanmaydi u shunaqasiga berib yuboradi bo'ldi hammasini tamom va ya'ni hamma zaryad u yoqqa ketdi ya'ni er qarshilikka ketdi agar bu yerda lampochka turganda lampochka yonardi shu yerda tushunarlimi er qarshilik bo'lsa undan issiqlik ajralib chiqadi shu qu zaryadlar hammasi borib issiqlik bo'lib chiqib ketadi o'sha yerda ya'ni kondensator energiyasi bu yerda issiqlik bo'lib chiqadi lampochka bo'lsa yorug'lik energiyasi bo'lib chiqadi ham qizib ketadi demak общий zaryad qancha bo'ldi besh yarim qumi to'rt besh yarim qu demak er qarshilikdan общий besh yarim qudegan zaryad o'tadi tamom tushunarlimi 53 53 boshladik 4 soat davom etgan elektrolizda t teng 4 soat davom etgan elektrolizda m teng 15 besh gram kumush ajralib chiqqan bo'lsa m 1 deymiz m 2 teng 24 to'rt kumush uchun qancha vaqt sarflanadi bu ham soatda topish kerak ka t bir deyman mana u t 2 ni topish kerak deyman. demak qarang m 1 teng ko ko'paygan i ko'paygan t 1 m 2 teng ko ko'paygan i ko'paygan t 2 o'sha bir xil tok o'tyapti bir xil tok o'tyapti deb qaraymiz nima boshqa nima boshqa nima qila olamiz kolar bir xil kumush uchun ana demak m 1 taqsim t 1 teng m 2 taqsim t 2 bo'ladi shundan t 2 ni topsam bu buyoqqo'sa m 1 yo m 2 t 1 taqsim m 1 bo'lib qoladi m 2 degani 24, t 1 degani 4 soat bo'lingan m 1 deganim 15 besh 24 ni 4 ga ko'paytirib 15 ga bo'lish kerak hozir hal qilamiz 24 to'rt ko'paygan to'rt bo'lingan besh o'n to'qqizu ikki soat kutish kerak ekan qani edi u o'n beshga bo'lishim kerak a man beshga bo'lib tashladim hozir voy demak to'qson olti bo'ladi anavi yigirma to'rt bo'lamiz o'n beshga oltiyu to'rt ekan o shunga aytaman bunaqa javob yo'q ekan qarab turibmanby oltiyu to'rt soat vaqt sarflash kerak ekan ho'p elektrolitlarda elektr toki qaysi zaralar hisobiga hosil bo'ladi musbat va manfiy ionlar elektrolitlarda musbat va manfiy ionlar tashiydi e, faqat musbat iyonlar emas faqat manfiy ionlar emas va elektronlar ham emas elektron bo'lmaydi u yerda ionlar bo'ladi faqat keyingisi 56. olti kosmik kemaning tezligi samolyot tezligidan yigirma marta katta mana v kosmik kemani tezligi samolyot tezligidan yigirma marta katta ekan massasi yigirma marta kichik ekan o'sha kosmik kemani massasi m kosmik kosmik kemani massasi samolyotni massasidan yigirma marta kichkina ekan taqsim yigirma yozsam bo'ladi bo'ladi endi aytayapti bo'lsa ularning kinetik energiyalarini solishtiring Xo'p. ye yeah, kosmik kemaning kinetik energiyasi taqsim y yeah, samolyotning kinetik energiyasini nisbatini olib ko'ramiz kosmik kemaniki m kosmik kema ko'paygan v kosmik kemaning kvadrati taqsim 2. ye yeah, samolyotniki m samolyot v samolyotning kvadrati taqsim 2. nisbat olsa taqsim ikkilar qisqarib ketadi to'g'rimi natijada chiqadi m kosmik kema m samolyot taqsim 20 ga teng Yo'q, mayli m kosmikni o'zi tursin v kosmik kema ta v samolyot to'g'rimi 400 v samolyotning kvadrati bo'lib ketadimi endi mana m samalyotni o'rniga nima qo'yaman m samolyotni 20 ni bu yoqqa o'tkazsam 20 m kosmik kema bo'ladi to'g'rimi ko'paygan v samolyotning kvadrati mana v samolyot kvadratlari m -k kosmik kemalar ketdi 20 chiqdi demak kosmik kemani bunga bo'lganimda 20 chiqdimi demak E kosmik kemaning energiyasi 20 ta E samolyotning energiyasiga teng ekan kinetik energiyasiga samolyotning ki, kinetik energiyasi 20 marta kichik degan javob bo'ladi yoki kosmik kemaning kinetik energiyasi 20 marta katta degan javob ham bo'lishi mumkin edi bunaqa javob yo'q ekan katta degani kichik degani bor ekan samolyotniki kichkina Kosmik kosmikkeaki katta tamom Xo'p, demak toskani o'chiramiz keyingi savol nima ekan o'qib turamiz buyumning mavhum tasviri deyapti demak bo'ldi yo u yig'uvchi linza yo sochuvchi linza bo'ladi hozir farqlaymiz mavhum tasvir bo'lsa nima bo'ladi yig'uvchi linzani fokusidan ichkarida tursa mavhum tasvir bo'ladi sochuvchi linzada pastayanni mavhum tasvir bo'ladi buyumning mavhum tasviri buyumdan ikki marta kichkina ana o'zi yig'uvchi linzada bo'lsa mavhum tasvir buyumdan katta chiqadi yig'uvchi li sochuvchi linzada kichkina chiqadi hamisha mavhum tasvirimiz to'g'rimi demak bu sochuvchi linza ekan degan xulosa qilamiz ellik yettida ikki marta kichkina bo'lsa ko teng bir taqsim ikki bo'ladida ya'ni ikki marta kichiklashtiryapti endi buyum sochuvchi linzadan d masofada joylashgan hop d masofada joylashgan qanday d masofada joylashgan ekan d ni o'zini topish kerak ekan bo'ldi fokus masofasi f ekan buyergan 1 taqsim f teng bir taqsim d minus bir taqsim f bo'ladi qayerda xato qildim sochuvchi linza uchun mana bu yerda ham minus bo'ladi to'g'rimi mana ves topganlarga ketdik mana demak f deganimiz mana K teng f taqsim dku mana shu yerdan efni topsak nima bo'ladi K ko'paygandami mana shuni o'rniga qo'yib ketaman cho ko'paygan d bo'ladimi rozimisiz tamom mana u bir taqsim ikkiga teng minus bir taqsim f teng bir taqsim d minus ikki taqsim d bo'lib qoladi to'g'rimi shunaqami cho deganimiz bir taqsim ikki ikki tepaga chiqib ketdi demak minus bir taqsim f teng birdan ikkini ayirsam nima bo'ladi bir minusda taqsim d d teng f kelib chiqarkan shunaqa javob bo'lsinda mana d teng uch f deb belgilab qo'yibdilar yo man xato belgilaganman bu yerga javobini yo kaliti noto'g'ri ho'p hisob kitobda xatolik qilmadik mana minuslar qisqarib ketdi yo'q bo'lib ketadi bu yerda ikki marta kichik deyapti buyumning mavhum tasviri buyumdan bo'ldi demak yana bir qayta tekshirib javobini yo kalit xato deb yozib qo'yaman mana ellik yetti ham keldi namuncha ko'p xato chiqyapti o'mayin gape hop ellik sakkiz ellik sakkiz demak mana bu d teng f d javob bo'lishi kerak agar kalitda rostdan d bo'lsa hech narsa deb yozmayman man bu yerga xato belgilagan bo'laman ellik sakkiz demak ikkita idishdagi smob deydi birinchisi sigma spirt ekan nima degan u ikki idishdagi smob deb turib spirtni solishtirma iye yeah. emasmi va suvning sathlari teng balandlikda turibdi simob degan bu yerda lekin spirtni anvsini berib ketdi endi spirt deb tasavvur qilib ishlatveramiz farqi yo'q spirt bilan simob sathlari teng balandlikda turibdi suvga radiusi bir millimetr spirtga radiusi nol butun besh millimetr bo'lgan kapillarnaylar tushirildi hop mana idish bor <laughs> ekan mana ikkita idish bor ekan masalan shartini ham shunaqa xunuk mana sathlari bir xil balandlikda turibdi deyapti bunda spirt bor manga spirtni solishtirmaysiz a sirtarangligini berib qo'yibdida shuning uchun spirt deb ketaveraman endi smob deb bergan gaplagan gapir gapida lekin spirtnikini berib qo'yibdi sathlar teng balandlikda turibdi suvga mana mm. bunga radiusi bir millimetr bo'lgan kapillyarnay tushiribdi spirtga endi buyoqda spirt to'g'irlab ketibdida mayli kechiramiz r teng nol butun besh millimetr bo'lgan kayartushiribdi har ikki kapi, suyuqlik kapillyarlari ho'llaydi ho'llaydigan yani kapillyar tushiribdi naylardagi suv va spirt sarxlari bir biridan qanchaga farq qiladi voy vo <laughs> shu <laughs> ham savolmi mana h suv uchun yozaman mana r er suv deb qo'yib buni r er spirtga tushirilgan qaysini suv deb mayli yani buni suv deb yozib qo'yamiz spirt deb yozish ko'p vaqt talab qiladi demak ikki sigma taqsim 2 sigma suv taqsim ro j r er, suv mana bu suvni zishligi mana shuni hisoblaymiz topamiz 2 ko'paygan sigma nol butun mingdan yetmish uch taqsim o'n darajasi uch ko'paygan o'n ko'paygan jni to'qqizyuz sakkiz deb r suvga tushirilgan 1 mm 10 usti minus ketdi mana ular. demak ikkini ana unga nol butun ikkini mana unga ko'paytirishim kerak nol butun ikki ko'paygan nol butun mingdan yetmish uch nol butun nol bir yuz qirq olti demak voy voy nol butun nol bir yuz qirq olti metr endi spirtnikini topaman hash spirt spirt teng s deb yozib ketavering hash s ikki sigma s taqsim ro spirt ko'paygan j r spirtga tushirilgan kapillyarni radiusi ikki ko'paygan sigma spirtimiz nol butun mingdan yigirma to'rt nol butun nol taqsim ro spirt 800 yuz ekan yaxshi shuni mana bunaqa qilib yozaman nol butun sakkiz ko'paygan uni ustia minus uch deb yozaman ko'paygan 10, ko'paygan nol butun besh millimetr

Xo'p, demak darvozaban 30 metr taqsim sekund tezlik bilan uchib kelayotgan to'pni v teng o'ttiz metr taqsim sekund tezlik bilan uchib kelayotgan massasi 0.4 kg bo'lgan koptokni t teng nol sekundda to'xtatibdi u qanday vat quvvatga ega ded u qanday quvvat quvvatni razvil nima degani bu o'sha nimani şey, quvvatini topish kerak xullas kaptokchini kaptokni şey ushlagan darvozabon quvvati n teng f ko'paygan v bilan topiladi to'g'rimi hmm. demak impulsni o'zgarishi kuch impulsiga teng ya'ni mv ga o'zgardiku chunki mv impulsi bor edi mana to'xtatdi uni nolga tenglashdi demak impuls qanchaga o'zgardi mv ga o'zgardi o'sha o'zgargan impuls kuch impulsiga teng f ko'paygan t ga jism impulsini o'zgarishi kuch impulsiga teng tamom demak bu yerda de fni topsak m v taqsim t m nol butun to'rt ko'paygan v o'ttiz bo'lingan t nol butun o'nda bir demak to'rtni o'ttizga ko'paytirsam bir yuz yigirma bo'ladimi bir yuz yigirma neuton demak bir yuz yigirma neton kuch bilan to'xtatgan ekan 120 yuz 30. 12 o'ttiz o'n ikkini uchga ko'paytirsak o'ttiz olti uch ming quvvatga ega bo'ladi vt desangiz ham bo'ladi Watt desangiz ham bo'ladi o oh, mana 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 3600 ming olti 1800 oppo bir ming sakkiz qayerdan keldi endi mana ahvol mana sharmandagarchilik mana bizning anovimiz ha bo'ldi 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 tamom tamom to'g'ri ekan to'g'ri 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 to'ppa to'g'ri <coughs> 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 dong etib solgan paytida ef kuch bilan qarshilik qilganda bu va borgan sayin nolga intilib boradiku to'xtagani sayin yo'q <coughs> unaqa desak bo'lmaydi uni bo'ldi buni ham belgilaymiz javob uch ming olti yuz bo'ladi bu yerda mana bu fv v taqsim ikki deyishganda bular mana yani fv taqsim ikki degan garantiya chunki kuchni o'rtachasini olgan bular darvozaban o'zi o'rtacha bir yuz yigirma neuton kuch bilan qarshilik qilgan bu f kuch o'rtacha kuch bo'ladi o'zi og'aynilar buni yana bu yoqqa yana o'rtachasi nol plyus f taqsim ikki deb nima keragi bor uni voh mayli yozib qo'yaman endi bu yerga ellik sakkiz yo men xato belgilaganman bui mana bu kalitga yo oже bular xato qilgan mayli d javob bo'ladi agar uch ming olti yuz chiqadigan bo'lsangiz to'ppa to'g'ri oltmishinchi oltmish he to'xtanglar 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 Yo, to'g'ri ekan to'g'ri bir ming sakkiz yuz ekan man bitta narsani kallam ishlamay qolibdi bu yerda fni o'rtachasi emas v ni o'rtachasi olingan chunki o'ttizdan nolgacha tushadida tezligi e agar bu qachon f ko'paygan v bo'ladi tezlik o'zgarmasa yo judayam oqilona fikr v ni o'rtachasi ya'ni v plyus nol taqsim ikki oh gap yo'q голова bir ming sakkiz yuz vatt bo'ladi tamom bu xato emas ellik to'qqiz to'ppa to'g'ri gap bo'lishi mumkin emas mani ham kallam ishlamay qoldi shu yerda qoyil demak induksiyasi b bo bo'lgan magnit maydon m massali proton aylanma harakat qiladi uning aylanish chastotasi qarang bu narsani o'tganmiz to'g'rimi proton boyagi magnit maydonga kirgan paytida e, e, og'adi unga og'diruvchi kuch qanday Lorentz kuchi ta'sir qiladi va u markazdan qochma bilan tenglashadi to'g'rimi Lorentz kuchi nimaga teng qu v b ga teng teng m v kvadrat ta, v ni o'rniga nima qo'yaman 2 pr er nuni no qo'ysam bo'ladimi 2 pr nu degan tezlik bilan aylanadi ya'ni aylanma harakat bo'lgandan keyin shunda kvadrati 4 pi kvadrat, kvadrat niu kvadrat r kvadrat bo'lib ketadi taqsim r mana bu yoqda ham v bor ekan ekanauchir mana v mayli m v kvadrat taqsim 2 deyman v kvadrat bilan v ni qisqartiraman q ko'paygan b ya'ni elektron bo'lgani uchun bunga e deb ketsak ham bo'ladi m ko'paygan v v degani 2 pi mana bu var, i̇ki, P, r edi. 2 deb yozib ikki 2 r neu bo'ladi taqsim r r la ketdi chastotani topsam neu teng qu b taqsim 2 pi bo'ladi tushunarlimi boyagi aylanish davrini ko'pchilik biladi da. ikki pm taqsim qubiligini o'shani to'ntarib qo'ysak chasoa bo'ladida demak ye b taqsim ikki pm desak ham bo'ladi e elektronni aylanayotgani uchun quni o'rniga e qo'ysak ham bo'ladi ajoyib to'ppa to'g'ri demak salomat bo'lasizlar tugatdik